Bir necha million tonna paxta, g'alla va meva-sabzavot, minglab tonna boshqa oziq-ovqat mahsulotlari. Bularning barchasi dehqon va fermerlarning peshona teri evaziga yaratilmoqda. Garchand kumush qish ular uchun bir muddat nafas rostlaydigan palla bo'lsa-da, shunda ham kelgusi yil hosilining maqsad va rejalari bilan yashayotgan zahmatkash kasb egalari. Kuni kecha prezidentimizning mazkur soha xodimlariga yo'llagan bayram tabrigida ta'kidlanganidek, qishloq xo'jaligining zalvorli yukini o'z yelkasida ko'tarib kelayotgan mirishkor dehqon va fermerlar, zahmatkash chorvador va pillakorlar, mohir suvchi va irrigatorlar, mexanizator va agronomlar, jonkuyar olim va mutaxassislar dunyodagi eng oliy janob kasb egalaridir. Bu har birimizga cheksiz faxr va iftixor baxsh etadi. Prezidentimiz tabrigida shu qishloq xo'jalik sohasini yangi yo'nalishga solishda, ya'ni klaster tizimini joriy etilishi alohida ko'rsatma berib o'tildi. Va mana shu bugungi kunda biz mana paxtachilikni klasterga o'tkazish bilan birgalikda muvaffaqiyatlarga erishdik. Viloyatimiz albatta respublikamizda eng dastlabki birinchi o'rinlarda rejani bajarish kerakdi. Shu bilan birgalikda g'allachilik klasterga o'tildi. Beshariq misolida gapiradigan bo'lsak, tumanimizda g'allachilikning klasteri tashkil etildi. G'allachilik klasteri tashkil etilishi bilan og'ir hudud bo'lgan Sobirtepa hududi bo'yicha klaster tashkil etildi. Ya'ni bu hududda o'sha fermerlarimizda klaster bo'lishi bilan ishni boshlashi bilan ular o'z-o'zidan g'ururlanib ketdiki, ya'ni ularga ta'minot masalalarida barcha ishlarni o'z vaqtida bajarishga agrident olib borishda klaster rahbarining oboratgan shijoati fermerlarni bugungi kunda ma'qul tushmoqda. Joriy yilning 18-iyulda viloyatimizga tashrifida muhtaram yurtboshimiz sirdaryoliklar bir tashabbus bilan chiqdilar. Dehqonlarga murojaat bilan muhtaram yurtboshimizga qilgan murojaatni bizni ahdiga va'da qilgan sirdaryoliklar bajardi. Shartnoma rejasini oshig'i bilan fermer xo'jaliklarimizdan tuzilgan klasterlardagi o'rtacha shartnomalar, davlat rejalari oshig'i bilan bajarildi. Xudo xolosa bu qadam kelgusi yilda yana g'alla rejalarini, paxta rejalarini, pilla rejalarini 2020 yilda viloyatimiz usulgada birinchilardan bu bajaradi. Biz dehqonlarimiz, fermerlarimiz kayfiyati yaxshi, xursand, xudo xolosa mana bayramona kayfiyat. Bu yil davomida kelgusi 2020 yilda shu kungacha kayfiyat ularni tark etmaydi. Muhtaram prezidentimiz nomi bilan aytganda, Sirdaryoda dehqonchilik qilish bu qahramonlikdir. Shu qahramonliklarning ichida pillachilik eng ajoyib qahramonlik kasb etadi. Prezidentimiz pillachilikni rivojlantirish haqida ko'p qarorlar, farmonlarni chiqardi. Ulardan mana shu bugungi kun davr talabi bo'lgan xotin-qizlarni ish bilan ta'minlash doirasidagi masalalarni ko'targani uchun bir oy pilla boqib, bir yillik mehnat imtiyozini berganligi bizning uyda o'tirgan qizlarimiz, kelinlarimiz, onaxonlarimiz uni issiq mehr-muhabbat bilan qabul qildi.